Tiklagan Bo'ston. Tamaddun o'chog'i, ma'rifat yurti. Bu mening vatanim, hur O'zbekiston. Tingla, ovoz berar qadim Samarqand, olis ajdodlarning kechmishlaridan. Tingla, naql boshlar ko'hna Registon, olam bilan odam haqida doston. Yo'qlikni sukunat o'rab yotardim. Zulmatda na quyosh, na oy yonardi. Bor bo'l, dedi Qodir Mavlo. Charaqlab nur yondi, yaraldi dunyo. Yaraldi kun va tun, zaminu samo, ayrildi ilk marta oq bilan qaro. Nurdan 18 000 olam yaraldi, olamning bezagi odam yaraldi. O'zining kimligin bilgach odamzod birdan harakatga keldi mavjudot. Taneri diyori, qadimiy Misr, ona Nil suvidan o'sdi bemisl. Ehromlar tiklandi yuksak, betakror. Shisha, sham, papirus bo'ldi ixtiro. Odam birinchi bor qalam ushladi, tarix bitigini yoza boshladi. Ummonlar ortidan ayni o'sha dam Mayya tamadduni yuksaldi baland. Toshlardan bo'y cho'zdi ehrom shahar. Chekildi devoriy surat, naqshlar. So'ng inson nigohin ko'kka qaratdi, samoni kuzatib ilk taqvim yaratdi. Kun chiqarda Sindhu, qadim Hindiston, Nahri Ind bo'yida uyg'ondi inson. Daryodan suv tarab, qo'riqlar ochdi. Tuproqqa ilk marta urug'lar sochdi. Tug'ildi ilk raqam, tug'ildi ilk son, tug'ildi shaxmatu birinchi doston. Huanhe va Yansi, ikki suvajdar, Xitoy zaminiga bag'ishladi jon. Qog'ozni kashf etib, kitob chop etdi. Kompas bilan shinni yaratdi inson. Амина, красиво. Аминочка, иди сюда. Kun botar tomonda qad tikladi Rum, Mag'rib zaminiga kirdi tamaddun. Tuzildi qonunlar, tuzildi davlat. Yuksaldi falsafa, teatr, san'at. Uyg'onish faslining bo'lib timsoli, bo'y cho'zdi Notr-Dam hayrat misoli. Turon, O'zbekiston, qadimiy diyor va misli Osiyo yuragi bo'lib, g'aflatdan uyg'otdi butun olamni. Uning tafakkuri taratgan shuur qorong'udan olib chiqdi odamni. Bu yurtda tiklangan har bir imorat tillarni yuksakka chorlab turibdi. Ko'kda farzandlarin nomlari bilan atalgan yulduzlar porlab turibdi. Bu yurt ulug'ligin bilmoq istasang, o'qi Samarqandni qadim nomani. Har naqshu g'ishtida ayon ko'rasan muazzam Hamsayu Bobur nomini. Bu yurt tuprog'ining har bir zarrasi bir umr kitobi, bir doston erur. Go'zallik timsolin ko'rmoqchi bo'lsang, mana boq butun Berma. Haq so'zin kutardi g'arbu sharq ilhaq. Tong nuri dunyoni qilganida g'arq. Turon beshigida Zardusht ko'z ochdi. Avesta hikmatin dunyoga sochdi. Odamzod qalbingni aylar mukammal. Ezgu fikr, ezgu so'z va ezgu amal. Unutma, uch o'git mudom qutlug'dir. Har biri komillik uchun urug'dir. Aflatun, Arastu, Batlimus bilan tutashdi Zardushtning ezgu amali. Iskandar ololmay ketgan dunyoni zabt etdi ma'rifat, bilim ziyosi. Yunon hikmatidan kuch oldi mashriq, sharqning dahosidan yuksaldi mag'rib. Boxtar tuprog'ida birlashdi jahon, g'arb sharqda, sharq g'arbda bo'ldi namoyon. Nuqtada jam bo'lib dunyo bilan dun, Kushonda bo'y cho'zdi oliy tamaddun. Buyuk Ipak yo'li, tafakkur yo'li, totuvligu ravnaq, ilm, shuur yo'li. Dunyoni qaytadan tuzatgan yo'l bu. Do'stlar bir-biriga uzatgan qo'l bu. Bu yo'lda fikr, so'z, amal bog'landi. Bu yo'lda yashnadi hayot bog'lari. Bu yo'lning ustida Hikmatin beshigi shu yurt. Farg'oniy, Beruniy, donishmand Sino qoldirgan merosning eshigi shu yurt. Kitob al-musiqa, al-qonun fit kitoblari nuri shundan taraldi. Ilk nota chizig'im, aljabr ilmim, birinchi globus shunda yaraldi. Bu qadim zaminda yuksalgan ilm jumlai jahonga bo'ldi muallim. Dunyoda nur va tun jangi bor edi. Yana gulxanlarda kitoblar yondi. Yana zulmat aro qoldi tafakkur. Zaminda adolat o'rnatmoq uchun keldi Sohibqiron Muzaffar Temur. Jaholat lashkarin tormor etdim. Sharqdagi ilk qomus tuzukni bitdim. Aytdim, qudratimdir faqat adolat. Adolat bor joyda yashnar mamlakat. Temurxon naslidan Sulton Ulug'bek, ki olam ko'rmading Sulton Alidek. Rasad kim bog'lamish zebi jahondir. Jahon ichra yana bir osmondir. Falakka bo'y cho'zib yuksaldi rasad, Mirzo Ulug'bekning Baytul Hikmati. Yulduzlar jadvali ziji kuragon, inson tafakkurin oliy hiddati. To hanuz mozining kahkashonida Samarqand yulduzi porloq va yirik. To hanuz Samarqand Registonida Mirzo Ulug'bekning nafasi tirik. Вот это снимок. Вот это снимок, она вообще супер. Ой, О, Ishq sirin ochgali keldi Navoiy. Ishq bilan olamni bildi Navoiy. Bo'lmasa ishq ikki jahon bo'lmasin. Ikki jahon demaki jon bo'lmasin. Navoiy so'z aytuvdi, farzona bo'l. Shu ish boshiga tushdi, mardona bo'l. Bahona tariqimni barbod qil. Surib doston nukta bunyod qil. Bobolar orzusi ozodlik edi. Ozodlik keltirar obodlik edi. Insonni hur qilib yaratgandir Haq. Faqat hurlik bilan bunyod bo'lar xalq. Istiqlol orzusi dilda o'lmadim. Quyoshga intilgan guldek so'lmadim. Bu orzu Navro'zni, tilni uyg'otdi. Vatan, hurlik degan Birdan yangradi muzayyan kalom. Unda bashariyat yo'li namoyon va buyuk bobolar yo'llagan salom. Yer yuzin sayqalin, qadim Maroqand, osmoni nur sochib aytar marhabo. Samarqand yuragi, tengsiz Registon, sizga quchoq ochib aytar marhabo. Mehmondo'st va saxiy yurtning egasi do'stlarni olqishlab aytar